Assalomu alaykum, Evosga xush kelibsiz. Nima buyurtma qilasiz? Заказ ko'p. Nomeringizni bersangiz, SMS qilib tashlab beraman. Yaxshi. Hurmatli mijoz, заказ bersangiz, man qabul qilib olaman. Voy, sani mensimadim. Tushunmadim. O'zingiz olmang. Sizda qanday очередь da turadi mani orqamda. Shunaqa. Qayerda edinglar, bilmayman. Shunaqa klublar bor ekan, keyin o'sha yerdan chiqib, og'aynim aytyapti, dacha bor. Yomonsan. Borish kerak. Yomonsan. Bemalol. Abo. To'rtta dacha. Abo. Bo'yni. Abo, Abo. Sen qachon odam bo'lasan? Farosating bormi sani? Birovni urib yuborganingda nima bo'lardi? Bugundan boshlab mandan sanga pul ham yo'q, moshina ham yo'q. Bildingmi? O'zing ish topmaguningcha sani ota-onang ham bo'lmaydi. Bor yo'qol. Bugungiday ko'kdan yog'ilarkan nur, nurafshon bog'larda uchrashar edik, ko'ngilda bir ajib halovat huzur.